Mana sizlarga do'stlar O'zbekistonda yangilik. Ochasan, yopasan. Ochasan, yopasan. Mexanizm shunaqa zo'r ishlanganga do'stlar. Shuni olasizlar do'stlar, oltiga oldini ochib turib, mahsulotdan endi qo'yib turib do'stlar, yana sekin pastini oldini bekitib qo'yasiz. Do'stlar, super xolodilniklar yasaydigan zamonga kelganda do'stlar, xolodilniklarda makoni bor do'stlar, vitrinalar deysizlar, vitrinalarda xilma-xil variantini qilib berishadi. Oshxona, restoran, kafelarga vitrinali, minusovoy, plyusovoylar qilib berishyapti. Mana xudo uchun do'stlar, qassoblar uchun ham do'stlar maza qiladigan xolodilnik qilib qo'ydik. Ichida trubalari bilan do'stlar bemalol 1 tonna go'shtni ilib qo'yishaveradi. Ular xudo xolasa 180 lik 205-70 razmerligini $1700 qilib beradi. Qassoblar uchun do'stlar, tortlar uchun do'stlar polkalar bilan qilib berishadi. Kichkina xolodilnikimiz bor Xitoydagi 120 lik $1300 do'stlar. Minusovoy, plyusovoy xolodilniklarimiz bor do'stlar. Alohida 2 qavatlik minus plyusovoydagi bo'ladi, minusovoydagi 3 qavat bo'ladi. Oldida mayda tenti ham bor, rezinkasi erib muzlab olmaslik uchun. Bular narxi o'rtacha $2500 dan boshlanadi do'stlar. Vitrina, xolodilniklar kerak bo'lsa, pastda raqamini qoldirib aloqaga chiqib qanaqa do'kon, kafega rasmlarni tashlab bersanglar qilib beramiz. Soqqani qilinglar.